Varandam qilib berasiz. 35 milyon boshdan bersin, 20 ming qolgan nastatgan 10 oyga bo'lib beraveradi. Summa qo'shilmaydi. Umuman qo'shilmaydi. Summa qo'shilmaydi. Ilhom aka mana. Xo'p do'stlar, 35 milyon boshdan beriladi, 20 milyon 10 oyga umuman 1 so'm ustiga qo'yilmaydi. Halol variantidan xudo qilsa. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, YouTube tomoshabinlari, kanalimiz hurmatli obunachilari. Bugun 9-oktyabr sanasi bilan ko'rishib turibmiz. Xudo xolasa obunachilarimizdan shaqqa mana birgalikda somka qilamiz. Shu o'rinda do'stlar, kanalimizdan foydali bo'lgan reklamani tavsiya qilib o'tib ketaman. Rossiyadan O'zbekistonga taksi granitsa xizmatlarini tavsiya qilaman. Sankt-Peterburg, Moskva hamda Rossiyadan O'zbekistonga taksi xizmatlari, ishonchli taksi xizmatlari mavjud. Bulardan tashqari Qozog'istonga hamda O'zbekiston o'ziga ham kirdi chiqdi xizmatlari mavjud. Ushbu nomerlarga telefon qilishni so'raymiz. Jahongir Rus kanalidan bir og'iz telefon qilamiz deb aytsalaringiz, anchagina skidkalari mavjud. Xudo xolasa Maftuna opani o'zi chiroyli qilib, kelishilgan narxlarda kelishtirib beradi, arzon narxlarda hamda ishonchli do'stlar. Qanunday bo'lsa, biz videoni boshladik. Kanalda yangi mehmon bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videoga ketdik. Videoni uzmasdan, to'xtatmasdan bir boshdan ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Narxini so'raymiz, telefon nomer bermaganda ko'proq ma'lumot olib ketamiz, xudo xolasa. 15 mi bu aka? 15. Assalomu alaykum. Sersemayapsizmi? Kraska qanday aka? Kraska toza. Bu anovimi? Super varianti deylar. Super konditsioner. Super konditsioner. Xo'p, moshin 2015 toza kraska. Nech pul so'rayapsiz? 60. 63. Xo'p, balonlari ham yangi ekan. 63 kami bor. Hozir bir tomchi yo'qmi endi kraska chiqariga? Garantiya. Qancha yurdi bu? 84000. 84000 probegda. Akkumulyator yangi bosilgan. Xo'p. Nima deyapti bozor, so'rayaptimi? Bozor 58. 58 ga chiqdimi o'zi? Dangal bermadingizmi? Xo'p, ikkita oldi eshik knopka, orqa eshiklar uchun qaraversin. 84000. Ushanbigundan boshlasa, payshanba kuni juma kuni olardi. O'zi shunday, qonun qoidasi shunday. Ushanba, seshanba kuni chiqish kerak YouTube'ga bo'lgan. Bu nima? Shunday qilamiz qani. Qani aka, sizmidingiz? Buni ha. Buni aka 58 ga chiqdi dedim-a bozor. Endi 58 dan o'tsa ketadi-da bo'lmasa, ha. O'zi narxi ham yetib qolibdi-ku, to'g'rimi? 58 dan o'tib so'rasalaringiz ketib qolishi mumkin. Variant barterlar bor? Banki oladi buni. Telefon raqam aytib qo'yasiz. Telefon nomeringiz. Yozam qo'yaman. 90 342 70 70. 90 342 70 70, ha? Xo'p bo'ladi. Mana shu raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Toza matiz, xudo xolasa. Yana davom ettiramiz. Metan qo'yilganlaridan so'rashgan kommentariyada, iloji boricha metan qo'yilgandan ham ko'ramiz. Xo'p bo'ladi, hozir. Assalomu alaykum. Zo'rmisang? Salom deb qo'yasizmi? Zo'r, zo'r aka, konkret. Obunachilarimizdan ekan do'stlar, bizni kuzatib borar ekan. Rahmat sizlarga. Ishlaringiz yaxshimi aka? Xursandmisiz? Narxlar yaxshimi? Narx zakonda. Bu metanli mashincha. Bu nechinchi yil bo'lsa, so'ramadingiz ham? Egasidan bir qiz so'raylik ham. Mashinangiz 17 metanlik. Narxi qancha ekan bilasiz? 60 million. Egasizmi? Xo'p do'stlar, 2017 60 million so'm so'ralayotgan ekan. Metan ustanovka qilingan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, kechirasizmi? Bu kraska bormi bunda yo'q? Bitta petnos bor. Qayergadir petno bor. Bo'ldi. Yo'q, shu unaqa strashni yo'q hech narsa demak-a. Bo'la. Tushunarli. Balonlar yangi turibdi. Qanday ko'rsatsa, qoshlab qo'yilgan. Xo'p, bu prostoy ekan. 112 000 probegda. Aka bozor so'rayaptimi aka buni? Qanchaga chiqdi? Bozor 56 qilgan ekan.
berilmagan. Bu taqalgan joyimi yo kelsa bo'lam? Taqalgani 58 million do'stlar. 4 million metan. Bo'ldi. 4 millionga qo'yilgan ekan. Metan tek 3. paketleri. Bu ne mi? Bu çıkarıyoruz ertenden. Telefon numarayı aytıverasın mı? 93'lik. 93'lik. 937. 937. 66 66. 2'de 66. Telefon kılıyoruzlar. Bu hem sizden? Bunu koyuyordun ne? Hop bo'ladi. Bo'ldi bo'ldi. Hop aka mayli. Savdosini versin. Hayırlı Xon aka. Qaysi biri edi? Nima mana shakarlik? Yo'q, qo'ydim, qo'ydim. Bitta, ikkita bo'lsa. 2009 aka. 9 nechi bildi deysan? 40 40 so'rayapti. 38 40 soda bo'ladi. 8 soda bo'ladi. Xo'p, 2009-yil Matiz. 42 million so'm so'ralyapti. 38 39 so'rashayotganing. O'zi yetib qoldi-ku narxi agar. Agar buni bir ochib yuborasizmi? Buni. Matiz kimniki aka o'zi? Akaniki mi? Buni xaridor ko'ryapti. Ha, sotib ko'ryapti. Ha, ha, ha. Qator ochildi. Xaridor 39 so'rayaptimi? 38 so'm. Oxir 40 ta, ha? Motorda qanday chiqim yo'q shunaqa? Bu 82 ming yurdim. Qaytarish shunaqa narsa yo'q, ha? Men odam odam qaramaydi u, men bir nimani akaxon o'lda olib turdim. Telefon nomeringizni aytasizmi? 91 lik 262 35 75. Faqat shu yoq qo'yiladi, ha? Almashtirgan. Bitta massa almashtirib bo'l, hech tiyinmaydi. Tushunarli. Hozir kraska nimasi? Petnometna bormi? Petna ham bergan. Buferga hozir nimasi bo'lsin? Orqaga buferga bo'lsin. Yo'q, yo'q, hisob u qirilgan shaxsa. Endi yurgan mashin sal pal qirilgan bo'lishi mumkin. Mana birlari shoxi bor. Probek 82 ming. Salon holatlari. Qayerda mashinasi? Bishkent, Bishkent. Bishkentda mashinasi. Do'stlar, telefon nomerini olib qo'ydik, bemalol telefon qilaverasizlar. Bu variant parant kelsa bo'ladimi? Naqdga bo'lsa yaxshi. Naqdga, xudo xolasa, mayli. Xo'p bo'ladi. Pul zarilga olib chiqilgan, naqd bo'lsa yaxshiroq. Boshqa mashina ham yo'q. Xo'p, tirichli emas, boshqa mashinasi yo'q ekan hech qanaqa. Bu nechinchi yil ekan? Almashgan detallari 2007 yashil Matiz avtomobil do'stlar. Tilla qo'ng'izcha rang. Nech pul aka narxi? 40 million. 40 million so'ralayotgan ekan. Bu kraska qanday edi aka? Tozada, ha? 2007 toza kraska do'stlar. 40 million so'm so'ralyapti. Atlanta akkumulyator. Bu g'irt Prastoy, ha? Prastoy variant. Prastoy degan. Matiz Mix g'irt. Yurgan qancha o'zi aka? Yurgan 1 kuridan oshdi. Variant yo'q hech qanaqa. Telefon nomer berib qo'ying. Bu qanchaga bitmagan bo'lsa aka? So'radim. 35 ko'rdimi? 35 ga berilmaganda. Raqam 91 lik. 227. 22 70. Akan telefon nomerini olib qoldik. Telefon qilaverasizlar, biz mashinani ko'rsatamiz ichlarini yaxshilab. Lelonim rezal, chexol hamma yoq qilingan. 205 ming bo'lib turibdi. Qayerda ekan mana bu magnitofonchasi? Qarasa bo'ladi. Biz oldim olmishga deysan. 8 beraveray, yaxshi so'rashdi. Bering shuncha odamni deyapman oldinda. Bir qo'lda 18. Bu ham dizel o'zi. Yangi dalaga.
Hayal kama ki? Kraska toza? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Pit ne yapıyor mu? Pit ne kırıla teyze de burçayı. Evet. Kaç kırıla? Oldu kırıla bile ama artık bile şu pit ne Arka kirli olan, oldu kirli olan Tayga Pitmoçu var fakat. 2009 şampanski svette dostlar. 40 milyon sonra soru yaptı. 40 milyon sonra. Gaz koyulma. Variant yok ha? Nakit yana. Bu umman gaz koyulma gaz. Bu svetme yani kütçe böyledi. Bu svetme yani kütçe. Pazar ne çöpte de? Hayat kalp mı soktu? 36 teçe sorarsın. 30 doğru, 36, 35. Şu 91'lik. 91'lik. 227. 227. 22-70. 22-70. İki tematiz bir kişiden ha kendisi. Bunu şey yap. Hop. Bu üçüncüsü yan var ha. Hop. Bunu yiyeli 6. Bu yan şu 30-35'e bitme gendi ha. Bitan bırakam. Bitan. 35'liğe verilme gendi bu matizem. Gelerin açı bu içi. Bu yan prastoy. 110 bin kursatıp durdu. Demek dostlar, akan yanım bir tamoş nasıl var? 3-3 moş nasıl kursatıp gitmemiz. Peki bunun kraskası taze egen. Metan da bunusu. İki tas benzindeydi. Bunusu metan egen. 6 mı? Narkçı? 40 kilo. 65. 65 tali. 40. 2006 42 milyon son soralı yaptı bunu. Bunu bozor 38 geçe soru yaptı. Berilme gene gen. Bu ne? Bu almışken mi? Girmek ki 70 rakamı ge telefon kılıyor bu üçüncüsü yem şu bir kişinin ki üçte maşina bu metanda fakat. Ağaçıyla mı Bular zaten eti. Bu da siz geldi. Aydın mı 35 sen mi oluyor? Ben buladım. Kendinize ya. 36 bular mı? Akıra ne eti? 40 tane mi var ya? Kötünün bir tane yavaş 4 milyon 5 milyon böyle. Hop dostlar. Yeli iskrov bo'lsa-ham, mashinalar sal ko'tarilgan. 35 millionga Matiz yo'q, 2006 bo'lami, 2007 bo'lami hozircha ko'rmadik. Tak, yaxshi-yaxshilardan topib ko'rsataylik. Mana bu propan degan. Bu siz maydasiz. Bu neç pul yeli qancha? 49-42 kira. 2009-42 million so'ralayotgan ekan. Mana raqamlarga. Xo'p. Tak, bu yoqda sal. Ulab yamalgan Matiz bor ekan, shuni ko'rsatamiz. Yo'q, bu yoqda. Eshiklar ham almashgan. Ranginga siz yotdir. Bu mashina kimdan ekan aka? Assalomu alaykum aşkımız. Yili nechi? 2006 aka. 2006. Qancha so'rayapsiz? 40 so'rayapmiz. 43. Bu nima bo'lgan mashinangiz? Ha, o'zingiz bilmaysiz-a? Telefon nomer berib qo'ymaysiz. 98lik 275 775 72 57. Ha? Shunaqa. Bozor so'radi mi? Biron nima berdim? Bilmaysizmi? Xo'p. Haqiqiy egasi obedga chiqib ketgan ekan hozir. Bilmaydi.
Bunlar yani best again de bu. Görüyorsunuz ki bir tane gel. Maşın maşından uğra baktı köpçülüğün ama yatır. Maşın sizden de gelmek yok. Salam aleyküm. Gelin içi. Umut. Kaç ediyoruz? 60 milyon. 60 milyon. 15'ke nispeten 17'de arzana mı diyeyim ben? Ayıtır iş. Değil mi? 15 ile yemiş 60-65 de yaptı değil mi? Yani onu o da 9 kan saniye buladı, 100 kan saniye. Bu prastoy gırtı. Prastoy gırtı 2020. Metan. Metan 2020. Hop, kraska çıkan değil mi o şimdi? Kraska 2'de kırıyla çözüp etmiş çözüp. Şu aldı taraf gen falan. Bir işe gir, temir işe gir, tiyem uşan kadar gen. 78 bin yürgen. Temir darvaza işe gir, tiyem aşı 2'de kırıla da bor, 78 bin yürgen mi o şimdi? 78 bin halal uzun iki. Motor kadavayla açılmayın. Motorla hal açılmayın, kılınmayın gen. Tak 60'dan otu beriladi. 58 pulga chiqarib bo'ladi. Chiqari 58. Metan nech pulga tushgan o'zi? Metan yangi 4 million 600 bo'ladi. 4 million 600 20 bo'lsa. O'sha pulga 4 million chiqdi. Ha, o'sha vaqtda 4 millionga qo'yilgan. Telefon nomeringiz deb pas. Telefon kerak emas pas. Ha, bozorda yaxshi. Bo'l, sotilib ketishi mumkin. Bo'lar, pochka yangi. Xo'p, bu 2017 60 million aytilishi 58 pul chiqar joyi ekan. Hozir telefon nomer shart emas degan yig'ilib sotilib ketishi mumkin. Lekin balonlari ham yangi, ikkita kirloda kraska bor faqat 15. 78 da kirloda. Mana shunda. Kirloda 15 bor. Yaqinini ham ko'ray, yaxshi ekan, qora bufer chiroyli. Qora buferli ham, so'rang ham. Qora buferli ham, 20 2015. ₺15.58 so'ralayotgan ekan. Benzin bor. Gaz umuman qo'yilmagan. Umuman qo'yilmagan. Benzinda mashin. Kraskachi. U tomonni kirloda, oldi tarafda deb betno bor degandek qildi gaz mashinda. Haqqa tanirovka qilingan ekan. Chiroyli endi. Hop. Prostoy mashina. Bozor nima dedi aka? Variant ham bor buni. Variant ham qilib berasiz. 35 million boshdan bersin, 20 ni qolganini sotgan 10 oyga bo'lib beraveradi. Summa qo'shilmaydi. Umuman qo'shilmaydi. Summa qo'shilmaydi. Ilhom aka mana. Xo'p do'stlar, 35 million boshdan beriladi, 20 million 10 oyga umuman 1 so'm ustiga qo'yilmaydi. Halol variantidan xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 91lik 810 09 09 08 Maşın qancha bo'ldi yurgan? Yurgan 105 ming. 105 ming. 20 million xafa bo'lmaydi hech qanaqa. Ha? Reis 20 million bilan gapirsa bo'lmaydi. Ha, mana sizlar ko'raverasizlar 15. O'zani ham menga to'lamaydi. Bo'ldi. Jonga kechga men aldim yuraman chiroqqa. Do'stlar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Hammalaringizga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.